Bitta o'ynaqa. Yaxshilab o'ynadi. Oldim katta ish. Mana ikkovimiz. Biroz turayotsa cho'milib chiqdi. Mazza qilib chiqdik, ketyapmiz. Tashqarida ham yaxshi, bugun shamol bor mana. Zo'r. Baba, bir narsa o'ylab ko'rdim, aytaymi? Nima o'ylab ko'rdingiz? Hisoblab chiqdim. Oxirgi cho'milishga nima yakshanbaga to'g'ri keladi? Shanba, juma shanba kuni kelmayman, shu bilan yakshanba kuni bilan 3 soat bo'ladi. Chunki yakshanba